18-aprel xalqaro yodgorliklarni va tarixiy joylarni asrash kuni munosabati bilan Turizm va madaniy meros vazirligi hamda uning huzurlaridagi madaniy meros agentligi tomonidan Xorazm viloyat hokimligi hamkorligida Xorazm viloyatiga press-tur tashkil etildi. Safar davomida ommaviy axborot vositalari vakillari viloyatdagi madaniy meros obyektlari bilan yaqindan tanishdi. Bugungi kunda viloyatda madaniy meros obyektlari soni 259 tani tashkil qiladi. Shundan 17 ta arxeologik obyektlar, 154 ta arxitektura obyektlari, 80 ta monumental obyektlar, 2 ta muzeylar hamda 6 ta diqqatga sazovor joylardir. Asosan bu infoturu maqsadi mana shu O'zbekistondagi madaniy meros obyektlarimizni mana shu ommaviy axborot vositalari hamda blogerlar vositasida xalqimizga, keng jamoatchilikka tanishtirish, O'zbekistonni tarixini keng targ'ib qilishdan iborat. Infoturumizda asosan auditoriyasidan kelib chiqadigan bo'lsak, o'rta yoshdagi hamda yosh va yoshi katta auditoriyaga ega bo'lgan, kuzatuvchilarga ega bo'lgan blogerlarni ham taklif qilganmiz va ular ham o'zlarini bloglarida, postlari orqali mana shu Xorazmni tarixi haqida, Xorazmni madaniy, moddiy madaniy boyliklari haqida har xil informatsiyalar berib borishyapti. Bu albatta o'z o'rnida O'zbekistonni tarixi haqida, o'tmishi haqida aholiga, jamoatchilikka targ'ib qilishni maqsad qilingan va yana ko'rishimiz mumkin hozirgi kunda sayyohlar uchun ham mana shu Chanqala muzey qo'riqxonasida juda ham ko'plab imkoniyatlar yaratilgan. Jurnalist va blogerlardan iborat bo'lgan infotur ishtirokchilari dastavval O'rta Osiyodagi yirik va noyob me'moriy yodgorlik hisoblangan ochiq osmon ostidagi muzey shahar Xiva Chanqalasi bilan tanishdilar. Qaladagi me'moriy yodgorliklarning yaratilishi tarixi, unda yashab o'tgan buyuk allomalar, sarkarda-yu ulamolar hayoti va ijodini o'rgandilar. Mana shu 2 kunlik press-tur davomida mana shu ommaviy axborot vositalari matbuot xodimlari o'zlari uchun kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olishadi, tariximizni o'rganishadi va bundan tashqari Xorazm milliy taomlaridan bahramand bo'lishadi. Bu yerda Qo'g'irchoq teatri namoyishi bo'lib o'tmoqda. Mana shu Qo'g'irchoq teatridan bahramand bo'lib o'zlarini vaqtlarini bir chog' ya'ni ma'lumotlarga, taassurotlarga boy holda o'tkazadi. Infotur davomida ishtirokchilar nafaqat madaniy meros obyektlarining tarixi, balki Xorazm ahlining qadriyatlari, urf-odatlari, hunarmandchilik, mehmondo'stlik madaniyatining ham guvohi bo'ldilar. Qadimiy an'analarga ko'ra tandirda non yopish jarayonlarida bevosita qatnashib, qatlama patir, saryoqli patir, go'shtli patir, qizil patir, cho'rak nonlardan tatib ko'rdilar. Nurullaboy saroyi majmua 19-20 asrlarda qariyb 50 yil davomida qurib bitkazilgan. Sho'rolar tuzumi vaqtiga kelib saroy tashlandi holatga kelib qolgan. Undan turli maqsadlarda foydalanilgan. 2016 yilda yurtimizdagi boshqa tarixiy obyektlar qatori Nurullaboy saroyiga ham e'tibor qaratildi. Saroy 2017 yilda to'liq rekonstruksiya va restavratsiya qilindi. Eng meni qiziqtirgan joyi shundaki, har biri alohida bir mavzu, har biri alohida bir tarixda. Qancha ichiga kirib borgan saringiz, qanchalik ma'lumot olgan saringiz, bir tarixi ko'z oldingizdan o'tkazganday bo'lar ekansiz. Aynan biz Renessans telekanallar ijodkorlari biz niyat qildikki, biz alohida qachondir kelib, bir har biri haqida alohida bir filmlar ishlash, har biri haqida alohida bir reportaj, lavhalar tayyorlash haqida o'zimizni oldimizga bir maqsad qilib oldik. Xorazmliklarni haqiqatan mehmondo'stligiga bir yana bir bor guvoh bo'ldim. Gandumkon saroyi Xiva xonlar yozda dam oladigan maskan hisoblangan eng hashamatli ulug'vor binolarning qurilishi 18-asr va 20-asr boshlariga to'g'ri keladi. 1873 yilda Xiva rus qo'shinlari tomonidan bosib olinadi. Uzoq davom etgan janglardan so'ng Xiva yaqindagi Gandumyon qishlog'ida Xorazm va Rossiya imperiyasi o'rtasida tinchlik shartnomasi imzolanadi. Gandumkon saroyi 2010 yilga qadar qarovsiz qolib ketgan va hunarmandlar tomonidan o'z boshimchalik bilan foydalanib kelingan. 2014-2015 yillar davomida saroyda restavratsiya ishlari olib borildi. Bugungi kunda ham Gandumkon saroyi o'zining qadimiy salobatini saqlab kelayotgan inshoot sifatida e'tirof etiladi. Infotur ishtirokchilari har bir madaniy meros obyektini katta qiziqish va ixlos bilan ziyorat qilishdi.
Shuningdek, ishtirokchilar Bog'ot tumanidagi Qal'ajiq qala tarixi va bu yerda tadbirkor tomonidan turizm infrastrukturasini rivojlantirishga qarata olib borilayotgan ishlar bilan tanishdilar. Albatta, uzoq o'tmish bilan bog'liq bu joylar. Kadımda, yani şu biz turgan teritoriyada, Qal'ajiq qalada, yine bu kumların hepsi köşke bular, köşke. Bu teritoriyada ahali yaşayan, bular dehkançılık bulan şuğullangan, çarvaçılık bulan şuğullangan. Kaçan ki, yani şu karakum arkalı köşmençi kabileler, ya ki mesela düşman tamamından hücum kılıngan vaktinde, şu teritoriyanın himaye kılış için kurulgan kala, bunu Qal'ajiq qala dedi. Yani bunu Qal'ajiq qalanın ikinci yine bir namı var. Bunu nomi Davud qala deb ham aytiladi. Bu ko'l Shovash suvi 2300 yil davomida shu yerda loy olinib, hozirgi qalas qilingandan keyin bunga hech qanday suv girmagan tashqaridan. Faqatgina yer ostidan chiqqan suv orqali. Ana yillar davomida, shu 2300 yil davomida suv bug'lanadi, bug'langandan keyin ostida tuz qoladi, sho'r qoladi. Natijada suvni ostida hozir 20-30, ba'zi yerlarda 40-50 santimetrgacha tuz yig'ilib qolgan. Odamlar revmatizm kasalligi, bel og'riqlari, oyoq og'riqlari, turli xildagi shamollashlar shu suvga cho'milib, quma ko'milib, shifo uchun adamlar gelip gitti. Respublikamız teritoriyasının vadi kısmından hem Taşkent, Cizzak, Sırdarya, aynı kısa Surxondaryo, Qashqadaryodan juda ko'plab turistler geldi ötken yıl 21. yılda. Özümüzü içki turizm juda rivojlandı. Yani buna prezidentimiz şunun katta imkoniyatı yaratıp verdi. Bog'ot tumanidagi Qal'ajiq qala turistik infratuzilma rivojlanayotgan muhitga keldingiz. Aynan bu yerda sizni taassurotlaringiz. Endi bu yoqqa kelganda birinchi e'tibor berganim suv bo'ldi. Chunki suv o'zi yaxshi, ya'ni qayerda mana shunaqa suv manbai bo'lsa, u yoqda havo nisbatan toza bo'ladi, salqin bo'ladi. Mana shunaqa joyda nima deydi, odam bo'g'is keladi. Mana shu jihati yoqdi. Keyin mana bu devorlar hozircha men uchun yangilik, endi bu yoqda mana shunaqa infrastruktura yaratilyapti ekan. Umuman oxirgi paytlar bilsangiz, mana Buxoroda qilindi shunaqa, Xorazmda ham qilinyapti ekan. Bu yaxshi. O'zimni bevosita ilmiy qiziqishim, faoliyat soham, mavzuim bo'lgani uchun boshqacha ahamiyatga ega. Bu yoqlarni ko'rish, ya'ni quruq aylanib ko'rib ketish emas, o'zim uchun material to'playapman. Shu material asosida endi yaqinda niyatim bor maqolalar tayyorlash, balki boshqa turdagi kontent tayyorlash. Xullas, o'quvchilarimga bu haqda qanaqadir qo'shimcha o'zim o'rgangan yangi ma'lumotlarni yetkazish niyatim bor. Qal'ajiq qalaning juda ham ajoyib va go'zal manzarali hududlardan biri, ya'ni ko'llarda baliq ovlash va uni mana shu joyning o'zida tanovul qilish imkoniyati bor. Ko'rib turganingizdek, voha hududi juda ham o'ziga yarasha go'zal manzara kashf etgan. Ayni paytda tadbirkor tomonidan ichki va tashqi turizmni rivojlantirish borasida olib borilayotgan sa'y-harakatlar natijasida bu yerda turizm infrastrukturasi yana ham rivojlanyapti. Ko'rib turganingizdek, bu yerda
ekoturizmning rivoji nafaqat bu yerga keladigan o'zimizning sayyohlarimiz, ya'ni mahalliy sayyohlarni, balki xorijiy sayyohlarni ham o'ziga maftun etadigan sharoit va manzara. Xorazmda ikinci bora bo'lishim, lekin xalqaro konferensiya turli tadbirlarga kelganim tufayli hatto Ichanqalaga ham kirmagandim. Mana Ichanqalaga kirish, hatto Qalajiq qalaga kirish imkoniyati ham mavjud bo'ldi. Menga eng yoqqan jihatlardan biri mana bu kabi ekzotik manzillarda bo'lish. Sababi men o'zimga baliq tutish yoqqanligi sababli bu manzilga kelib juda ham mazza qilyapman. Men o'ylagandim, Qalajiq qala atrofida tashqarida ko'rgandik, qalaga o'xshash majmualar qurib qo'yilibdi deb o'ylagandim, lekin biz uni orqasiga o'tib borganimiz sayin bu yerda har xil ko'llar, hovuzlar qurilgan ekan. Men o'ylaymanki, bu kabi manzillarni oshishi Xorazm turizm infrastrukturasini rivojlanishiga katta hissa qo'shadi deb o'ylayman. Biz poytaxtga qaytganimizdan keyin Xorazm viloyatida ichki turizmni rivojlantirish uchun qanday manzillar yaratilganligi, qanaqa sharoitlar borligi haqida albatta lavhalar va reportajlar tayyorlashni reja qilganmiz. Turganingizdek juda ham katta loyiha, ya'ni 150 6 gektar maydonda tadbirkor tomonidan bir qancha ichki va tashqi turizmni rivojlantirish maqsadida ishlar amalga oshirilyapti. Suhbatdoshimiz Anvar Hajiyev aynan mana shu loyiha haqida gapirib o'tadilar. Marhamat. Biz bu loyihani 2020 yil boshlaganmiz. Hozirgi kunda ko'rib turganingizdek shu darajaga yetkazdik. Umumiy balansi 58 milliardlik loyiha. 50% ishlarni ko'zga ko'rsatyapmiz. Ishlab bo'lyapti jarayonlar. Shulardan bizning loyihamiz 5 ga bo'linadi hozirgi kunda. Restoran binosi, mehmonxona binosi, bu yerda basseynimiz bor. Hozirgi kunda yana yangilik qilib tuyaqush, tuyalar, otlar, chorvachilikni ham yo'lga qo'yganmiz. Bu yerda parandachilik, tuyaqush, g'ozlar, tovuslarni ham olib kelib, ularni mahalliy mehmonlarimizga, chetdan kelgan turistlarimizga ko'rsatib, rejamiz ham hayvonlarni ko'rish va o'ziga yoqsa olib uni pishirib berish ham yo'lga qo'yilgan. Yana bir yo'nalishimiz bor, bizda baliqchilik. Ko'limiz baliqlar yetishtiryapmiz. Bu baliqni yetishtirish maqsadi turistlarga o'z nima deymiz, qarmoqda ushlab, ushlagan baliqini qovurib o'ziga yedirish yoki sotish maqsadida boqilyapti. Mamlakatimiz tarixining qadimiy va buyuk ekanligi ommaviy axborot vositalari xodimlarining kelgusi ishlarida ruhlantirib tursa ajab emas.